Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz AtechUz kanalidasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsligimizda Premiere'da ajoyib effekt ustida ishlaymiz. Ya'ni mana bunday effekt. Ushbu effektni hozir birgalikda o'rganamiz qanday bajarishni Premiere dasturida. Video mavzusi yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yamiz. Savollaringizni kommentda qoldirishingiz mumkin. Bo'lmasam biz darsimizdan boshlaymiz. Darsimizni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolaman. Shu videoni do'stlaringizga ham tarqatishingizni taklif qilaman. Bo'lmasam boshlaymiz. Keling, eng avvalo bitta yangi sekvensiya ochamiz bu yerda. Okay. Biron-bir videoni tashlaymiz, qaysi video ustida ishlamoqchi bo'lsangiz. Prosta mana shu videoni sizlarga ko'rsatib o'tmoqchiman. Videoni ko'ramiz. Kerak joyga olib kelamiz, to'xtatamiz. Biz uchun mana shu joyga kelib to'xtatamiz. Videoni kesamiz mana shu joydan. Va keyingi videoni belgilaymizda chap tugmani bosamiz. Bu yerdan add frame hold tugmasiga bir marta bosamiz, bizga rasm ko'rinishida beradi buni. Endi bundan bitta kopiya ko'chiramiz mana bunday holatda. Past kopiyani hozircha biz chorni qilib qo'yamiz, ya'ni bez rang. Endi yuqoridagi kopiya qilgan videoyimizni belgilaymizda effect control oynasiga o'tamiz. Bu yerdan opacity'ni tanlaysiz. Ushbu instrumentdan foydalanamiz va belgilab chiqamiz mana bunday holatda. Agar qancha aniq belgilasangiz, kadr nimasi, ya'ni video sifati siz aytgan natijani beradi. Belgilab chiqamiz. Sizlarga tushuntirish uchun men tezroq bajarishga harakat qilaman, siz aniq qilib ishlashingiz mumkin. Tutashtirganimizdan keyin mana bunday hodisa yuz beradi, ya'ni orqa fon chorni qilgan edik, eslaringizga bo'lsa. Yuqoridagi rasmni endi bu yerdan motionga kiramiz va yuzni tanlaymiz. Bu yerdan animatsiya nuqtasini belgilaysizda, ma'lum bir nimagacha yurizamiz, ya'ni qaysi sizga qancha vaqtgacha kerak bo'lsa o'sha strelkani o'sha nimasigacha olib kelasiz, vaqtga to'xtatasizda yuzni bu yerdan o'zgartiramiz. Misol uchun keling 104 qilib qo'yamiz yoki 106 qilsak ham bo'ladi bizga aniq ko'rinish uchun. Rotationni ham belgilaymiz, animatsiya nuqtasini belgilaysiz, bu yerda kadrda aylantirishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun 4 bo'lsamiz bu yerda aniq holatda bo'ladi. Endi yuqoridagisini ham belgilaymiz, positionni, pozitsiyani belgilashimiz kerak edi. Endi orqa fonni belgilaymizda, bu yerdan yana o'sha motionni belgilaysiz, animatsiya nuqtalarini belgilab chiqasizda. 100 bo'lsa agar 103 qilib qo'yamiz. Otiga bilinish uchun mana shu narsa. Yo'q. Buni bu yerga olib kelamiz, 103 da i boshiga esa 100 o'z turadi. Bitta effekt tashlaymiz, ya'ni projektga o'tasizda. Manda ushbu effektlar bor, agar sizga kerak bo'lsa telegram manzilimga yozasiz, telegram manzilida video ostida ssilkasini qoldiraman, bemalol yozishlaringiz mumkin, sizga jo'nataman. И загрузка видеоматериал. Ромбра эффект танимизда buni video o'rtasiga qo'yishimiz kerak bo'ladi, ya'ni mana bu holatda bo'ladi. Kichikroqchiramiz ozgina. Endi bunga nom beramiz. Misol uchun tanishtirmoqchi bo'lsangiz biron bir nimani your name yozib qo'yamiz, ya'ni o'zingiz xohlagan bir tekstni kiritasiz bu yerga. Mana
bo'lsa, ozgina rotation ishlatamiz ushbu tekstimizga. Endi tekst o'zini belgilaymizda. Ana shu effect controlga o'tasiz. Bu yerdan opposite'ni tanlaysiz. Ushbu instrumentimizni belgilaymizda. Mana bu ko'rinishga chizib chiqamiz. Endi hozir chizib chiqqan maydonimizning ichkari tarafi ko'rinib turibdi, tashqi tarafi uje ko'rinmayapti. Lekin sizga bilmayapti, sababi tekstda bajardik buni. Mana buni ustiga bosib qo'yamiz, mana belgilab chiqamiz maydonimizning ichkari nimani tomoni ko'rinmaydi. Endi hozircha buni belgilamay turamiz. Keling, maskdan bu yerda animatsiya nuqtasini belgilaysiz va birma-bir harakatga keltirasiz. O'zingiz chizib chiqishingiz kerak bo'ladi. Mana do'stlar, ozgina kattalashtiramiz. Shu bilan birgalikda harakatga keltirasiz. Agar o'rganib olsangiz, o'zingiz xohlagan videoda montajda foydalansangiz bo'ladi. Bu ham kerakli bir yerda kerakli bo'lgan narsalardan bittasi bu. Bo'ldi mana. Ko'rishlaringiz mumkin, bemalol. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, effektni ham bajarib chiqdik. Agar ushbu videorolikimizdan o'zingizga biror narsa olgan bo'lsangiz, ya'ni o'rgangan bo'lsangiz, albatta videoga like bo'lishini unutmang. Savollaringizni kommentda qoldirishingiz mumkin. Men bilan bog'lanmoqchi bo'lsangiz, Telegram manzilimni video ostida qoldiraman. Bemalol o'sha Telegramni yozishlaringiz mumkin. Savollaringiz bo'lsa, qo'limdan kelgancha yordam qilaman. Kanalimizga obuna bo'ling. Sizlar bilan men Shahzodbek. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr-salomat.